emas, Fazliddin aka. Nursulton ona uni ushlab o'zini yiqitib qo'yibdi. Boshqa yo'l. Nursaga ham tashlasan. Kim? Shahram aka, sizmi birinchi ketdik. Tayyormisiz? Qani. Qo'llab qo'llab turamiz. Aha! Shahram aka! Davay, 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 Shahram, Shahram. Shahram, yordam ber, yordam ber. Yordam ber. Davay, davay, davay. Davay. Давай! Ya zaten yetiler. Yomon ekan bular. Biz hozir eng qiyinini qo'ydik. Eng qiyinini. Ha, eng qiyini endi. Hala borlaringga shukursanlar. Yana boshqa raqiblar. Chap qo'l bo'lsalar ham, o'ng qo'l debdi urinish qilib ko'ralar. Qani 1 2 3 ketdi. Ketdik. Baqiring. 3 2 1 baqiring. Ketdi. Bosing, bosing, bosing. Bosing. Baqiring. Bilmadim, bilmadim. Qo'yil. Nursulton aka, ikkinchisi keladi, keling. Qo'llarim endi bilmayman. Tayyormisiz? 3 Ketdi. Ko'ziga qarang. Ketdik. Ha, voy bittidi. Sezmadi. Ko'rdim nimadir, ha? Liliana keldi. Va siz endi. Qani qayerganmiz? Bir ko'z qo'ying. Ushab turing. Sirasi ketadi. Aha. Ha, bunda ushab turishingiz kerak. Sal qiyinroq. Ushay, ushay. Ketdi. A! Davay, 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 davay. Xolos, yap. Ketdi. Gap so'z yo'q. Ya qoyil, qoyil, qoyil. Lekin qiyinroq hozirgisidan. Yo'g'i? Keyin, tavakkal. Ketdik. Biz yordam beramiz kerak bo'lsa. Shahram aka baqirib ko'ziga qara. Ko'ziga qara, ko'ziga qara. Shahram aka ketdik. Hali emas, hali emas endi. 1 2 3 baqiring. Bo'ldi. Baqirish. 3 2 1 ketdi. Bosing. Ha, Shahram. Bo'lar kelu. Qo'li tarama.